22 yoshimda o'zimni birinchi mashinamni sotib olganman. Juda ham katta plyusi ham bo'lgan, juda ham katta minusi ham bo'lgan, albatta odamni qiynaydigan holatlari ham bo'lgan. Birinchisi, men eng katta qilgan xatoyim bir oyda Gentra olaman deb turib challenge qilganman o'zimni sohamda. Ya'ni o'sha paytda men bitta ikkita proyektim bor edi va oyiga shu $1000 daromad qilib kelardim. O'sha paytda tushunishlik uchun Gentraning narxi $15000 edi va men Gentra olishim uchun 15 barobar ko'proq topayotgan pulimdan pul topishimga to'g'ri kelib qoldi. Bu holatda yana bitta narsa bor ekan, agar niyatingiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, Xudo ham o'shanga yarasha yetkazar ekan. Undan keyin nima bo'ldi? Men shaxsiy brendimni yana ham ko'proq yuritishni boshladim va o'zidan-o'zi klientlar chiqishni boshladi. Va o'sha oyga o'zida men 2-3 ta klientdan 8 ta klientgacha mijozlarimni olib chiqdim. Deyarli Gentrani yarmidan ko'proq pulini ishlab topdim. Lekin ochiq aytaman, 100% pulni ishlab topganim yo'q va bunda nima qildim? Endi erkak kishimiz gapirib qo'yganmiz, bir oy o'tdi, lekin 100% pul yetgani yo'q. Qarzga yarmini bo'lib to'lashga mashinani oldim. Ikkinchi minusini sizlarga aytadigan bo'lsam, bu stressi bo'ldi. Chunki uydagilar borib o'tdi, masalan, ular xabarligi yo'q. Undan keyin bilishdi-yu, keyin har oy unga to'lanadigan puli bor. Oyiga bitta proyektimdan ko'proq pulni men mashinaga berishimga to'g'ri kelardi, ya'ni uni qarziga. Ochiq gapiradigan bo'lsak, bu oy bizning sohada bor bo'lsa, keyingi oy yo'q bo'lish ehtimoli bor. O'shani hisobiga men majbur bo'lardim, bormi yo'qmi uni pulni to'lashga. Bu bitta plyusga ishladi. Men xohlasam, xohlamasam ishlashga majbur edim o'sha paytda. Chunki meni ota-onam ko'rib turishganda, ularga momo bo'lmaydi deb turib aytganman, sizlarga hech kim qarzi bor, mamlakasi bor deb turib hech kim aytmaydi deb turib aytib qo'yganman. Tim bo'li mashinani onamning nomiga olgandim. Agar siz ishlayotgan bo'lsangiz, o'sha telefon qilib bosim bo'raydigan bo'lsa, odam avtomatam stressga tushadi, depressiyaga tushadi va ishlashi anchagina qiyinroq ham bo'ladi. Bu holatlar menga juda ham katta dars bo'lgan. 1 yil deganda men o'sha umumiy qarzlardan qutulganman. Va bu menga nimasi dars bo'ldi va nimalarni tushundim. Birinchisi, ehtiyoj yo'q joyda odam komfort zonaga tushib qolar ekan. Sizni ehtiyojingiz bor biron nimadirga, lekin uni qilsangiz ham bo'ladi, qilmasangiz ham hech kim gapirmaydi, sizga hech kim besta qilmaydi, ya'ni. Bu bilan uni farqi bor ekan. Unda siz agar o'sha ehtiyojingiz yopmaydigan bo'lsangiz, iloji yo'q, sizga telefon qilishadi, bosim qilishadi va u narsa penya tug'adi, ustiga pul qo'shiladi va ozgina vaqt o'tsa ikkinchi oy keladi, уже 2 barobar bo'ladi va bunda odam ko'proq ishlashga majbur bo'lar ekan. Xuddi shunaqa stressda o'tirib ko'proq ustimda ishlashni boshladim. Endi o'ylayapman, qarzim bor. Agar $2000 oladigan bo'lsam, $1000 unga ketadigan bo'lsa, $1000 rasxodga ketadigan bo'lsa, men o'zim o'to'ga yana pulsiz qolaman. Buni nima qilishim kerak? Men demak, o'zimni xizmat narximni kattaroq qilishim kerak. Buning uchun men nima qilishim kerak? O'zimni shaxsiy brendim ustida yana ishlashim kerak. Bundan tashqari, o'zimni bilimim ustida ham ishlashim kerak. Va qarzim bor bo'lib turib ham o'sha paytda men qarz olib yana kurslarda o'qirdim yoki topgan pulimni o'sha kurslarga berib turib, ana qarzim ko'payib ketsa ham, xuddi shunaqa tintinigacha yetkazib o'sha momentdan chiqib ketganman. Va bu hozirgacha menga dars bo'ladi. Bundan xulosa nima? O'sha narsa ehtiyoj borligi uchun, stress borligi uchun o'sha momentdan chiqib keta olganman. Lekin bu narsani men boshqalarga tavsiya qilmayman. Chunki hammaning dunyoqarashi har xil. Men balkim unga moslasha olgandirman. Balkim boshqa odam moslashishi qiyinroq bo'lar, balkim. Yana bilmadim. Lekin kreditga yoki qarzga nimadir olishni men tavsiya qilmayman, lekin o'zingizlarga halol bo'ladigan bo'lsa, ehtiyoj yarata oladigan bo'lsanglar, bu narsani qilinglar. Chunki miyamiz shunaqa narsasi bor. Agar ehtiyoji bo'lmaydigan bo'lsa, u ishlamaydi. Siz o'ylamanglar, men bu narsani olsam, bo'ldi, keyinchalik sekin-sekin yana rivojlantirib boraman, boshqa qilaman. Yo'q, agar siz konkret o'zingizga ehtiyoj paydo qilib, o'zingizga narsani maqsad qilib, aniq harakat qilmaydigan bo'lsangiz yoki u narsani qilmasangiz, nimadir muammo bo'lmaydigan bo'lsa, siz o'sha narsani qilmaysiz. O'shaning uchun hayotda ham rivojlangan insonlarni ko'rsanglar, 90% o'ziga o'zi ehtiyoj paydo qila olganligi. Ana boygi bolalarni ko'rsangiz, 90% buzilgani nima uchun? Ehtiyoj yo'qligidan. Ya'ni ularda ehtiyoj yo'q, o'ziga ehtiyoj paydo qila olmaydi. Uspeshni bo'lganlar ehtiyoj paydo qilishni bilganlar. Agar siz hozir rivojlanish etapida bo'lsangiz va xuddi shunaqa boshingizda qarzlar bor bo'lsa ham, siz bitta narsani biling, bu narsa yaxshilikka va bu narsadan xursand bo'ling. Chunki siz agar bundan o'tadigan bo'lsangiz, keyingi bosqichga o'ta olasiz. Keyingi bosqichga o'tdingiz degani, bu siz birinchi qadam, ikkinchi qadamni bosa oldingiz degani. Yana ozgina o'ssiz degani. Va o'shaning uchun odam hech qachon o'ziga ehtiyoj paydo qilishdan qo'rqmasligi kerak va bu narsa odamga faqatgina plyusga ishlaydi xolos. Mana 22 yoshimdagi shunaqa Gentra olishga qiziqib, shunaqa qarzga kirganligim menga shunchalik dars bergan va hozirgi holatda rivojlanishimga bu ham qaysidir etapda 4 ga bo'ldi deya olaman. Albatta sizlar bu narsadan o'zingizlar uchun xulosa chiqarib olasizlar degan umiddaman. Rahmat.